بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان رمضان آي روزسنه تتماقنه بزغ فرض قلغن الله تعالى حمد سنالر بلسن Ramazon oyi kechalarini bedor bo'lib ibodat bilan o'tkazishni bizga sunnat qilgan sevgili payg'ambarimiz Muhammad Mustafa'ga salovat va durudlar bo'lsin. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'altal hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz va muhtaram din qardoshlarimiz, barchalaringizni ulug' munosabat, buyuk oy Ramazon sharifni kirib kelishi bilan tabrik etishga ijozat bergaysiz. Alloh subhanahu va taolo bu sharafli oyning kunduzlarini, ro'zasini tutganimizni qabul aylasin. Kechalari bedor bo'lib ibodat qilishimizni ham qabul aylasin. Sizlarni bu buyuk oyda boshlagan xatmi Qur'onlaringizni Alloh taolo barakalik qilib, yaxshi o'zingiz kutgandan ham afzal tugashini va o'zingiz kutgandan bir qancha chandon ko'plab savoblar olishga Allohning marhamatiga erishishingizni Alloh o'zi nasibi ro'zi qilgan bo'lsin. Azizlar, Ramazon oyi Allohning eng ulug' oyi, 12 oyning sultoni, eng afzal oy va o'zida siz bilan biz mu'min musulmonlar uchun ko'plab xayr, baraka, yaxshiliklarni jamlagan oydir. Ularni sanab adog'iga yetishimiz qiyin. Bu yilgi Ramazoni sharifni biz ulamolarimiz bilan maslahatlashib, Ramazon axloq va odob oyi asosidagi darslar bilan o'tkazishga qaror qildik. Zotan Ramazon o'zi axloq oyi, odob oyi. Roza tutgan kishining axloqi sayqallanishi, odobi go'zallanishi o'z-o'zidan barchaga ma'lum. Ramazon kirishi bilan butun olam o'zgarib qoladi. Odobsizlikdan odobga, axloqsizlikdan axloqqa o'tib qoladi. Buni hammangiz o'z tajribangizda sinab ko'rgansiz. Bir oy davomida umuman inson tasavvur qilmaydigan darajada bandalarda ijobiy o'zgarish ro'y beradi. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, Ramazondan keyin yana avvalgi salbiy holatlarni takrorlanishini ko'ramiz. Ana shuni takrorlanishi bo'lmasligi uchun, xulqlarimiz o'zimizda sobit qolishi uchun, odobimiz doimiy ravishda go'zal bo'lishi uchun biz axloq ilmini o'rganishimiz kerak. Odob ilmini o'rganishimiz kerak. Mana shu niyat ila biz ushbu ilmdan dastlabki saboqlarni Allohning o'zidan yordam so'ragan holimizda siz azizlarga taqdim qilish niyatidamiz. Parvardigori odam o'zi yordamchimiz bo'lsin. Inson ichki dunyosining go'zalligi, qalbining pokligi, nafsining tozaligi, axloqining sayqallangan bo'lishi hamma tarafdan mohiyatni, ruhni, asosni tashkil qiladi. Kechagi suhbatimizda boshqa bir masjidimizda mana shu haqiqatlarni aytib o'tdik. Ibodatlarga ruh kiritish uchun aynan shu ruhiy tarbiya ilmini o'rganishimiz kerakligini aytdik. Axloqni ta'rifini aytdik, odobni ta'rifini aytdik, axloq bilan odobni orasidagi farq to'g'risida so'z yuritdik. Undan keyin qalb, nafs, ruh degan demak istilohlarni ma'nolarini sharh qildik. Oxiri kelib, har bir mu'min musulmon o'zini nafsini poklashi, axloqini sayqallashi lozim va lobud narsa ekanligiga to'xtaldik va
Qur'oni Karimdan axloq to'g'risidagi ba'zi oyatlarni, payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni karamli axloqlarni batamom qilish uchun yuborilganliklari haqidagi gaplardan qisqacha gapirib o'tdik. Bugun ashu suhbatni davom ettiramiz. Axloqni sayqallash, nafsni poklash har bir mu'min uchun, har bir musulmon uchun ruhiy tarbiya ustozlarini aytganicha lozim narsa, farz narsa. Banda o'zini qalbini poklash uchun harakatda bo'lish kerak. Axloqini sayqallab, islomiy axloq darajasiga ko'tarish harakatida bo'lish kerak. Shuning uchun ham Qur'onda husn xulq maqtalgan, payg'ambar alayhisolatu vasallamni ulug' xulqda ekanliklari ta'kidlangan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari makarimul axloq, karamli axloqlarni batamom qilish uchun yuborilganliklarini ta'kidlab aytganlar. Shu bilan birga yana ko'pgina hadislarida husn xulq, go'zal xulqni maqtaganlar. O'zoti va barakot o'zlarining hadislaridan birida aytadilarki: "Ma min shay'in athqala fi mizanil 'abdi yawmal qiyamati min husnul xulqi." Qiyomat kunida amallarni taroziga qo'yib tortilayotgan paytida bandani husni xulqdan ko'ra og'ir keladigan amali bo'lmaydi deydilar. Qiyomat kuni insonni bu dunyodagi faoliyatini baholash uchun, unga jannat yoki do'zaxni hukmini berish uchun amallari taroziga qo'yiladi. Taroziga ana shu qilgan ibodati, amali solihi, yaxshiliklari ham, yomonliklari ham qo'yiladi. Ana shunda yaxshilik pallasiga og'ir tosh bosadigan eng ulug' narsa husni xulq. Buni qarang. Chunki ana shu husni xulq ibodatni go'zallashtiradi. Namozga ruh kirdiradi, ro'zaga ruh kirdiradi, zakotga, hajga, boshqa narsalarga. Quruq yiqilib turish bilan, xushu huzo bilan butun mohiyatini tushungan va butun vujudi bilan his qilgan ibodatning orasida albatta farq bor. Ana husni xulq o'sha. Demak, insonning qalbi pok, xushu bilan, huzo bilan ibodat qildi. Ana shu husni xulqi uni qiyomat kunidagi tarozisiga og'ir bosadigan, demak, yuk bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam boshqa bir hadisida, hadis shariflarida aytadilarki: "Inna al-mar'a la yudriki bi husni xulqihi darajata as-so'imi wal-qo'imi." Odamlar farz ibodatlarini, vojib ibodatlarini, sunnat ibodatlarini qilib olib, oxiratdagi darajam yuksalsin deb nafl roza tutishadi. Kimdir dushanba, payshanba kunlari tutadi Rasulullohning sunnatlari deb, kimdir 3 oyni avvalidan, o'rtasidan, oxiridan 3 kundan tutadi. Yana kimdir ma'lum bir kunlarda, oylarda roza tutib nafl ibodat qiladi, maqsadi oxiratdagi darajam ko'tarilsin. Kimdir kechasi bedor bo'lib, kechani 3dan 1 qolganda turib tahajjud namozlarini o'qiydi. Yig'laydi, Allohga iltijo qiladi, qiroatlar qiladi, uyqusiz bo'ladi, yonboshini ko'rpasidan uzadi. Maqsad nima? Maqsad oxiratdagi darajam yuqori bo'lsin. Ana shunday ulkan nafl ibodatlari husnul xulq bilan bir qatorda ekan. Nafl ro'zalarini tutib, nafl namozlarini o'qib bedor bo'lib yurgan odam yetgan darajaga inson husnul xulqi bilan ham yetishi mumkin ekan. Bu ham haligi aytgan ma'nodagi gap. Sahobalardan birlari kelib Rasul akramdan so'radilar: "Ey Allohning rasuli, menga ayting, insonni darajaga ko'proq jannatga kiritadigan narsa nima?" deganidilar, husnul xulq dedilar. "Ko'proq do'zaxga kiritadigan bad xulqlik, yomon xulqlik" dedilar. Mana shunga o'xshab husnul xulq to'g'risida, qalbni pokligi to'g'risida inson o'zini ichini go'zallashtirish, ruhiy tarbiya olish ma'nosidagi hadislarimiz nihoyatda ko'p. Ana shu ma'noda ulamolarimiz
siz bilan bizlarga mana shu tushunchalarni yetkazish, dars qilib o'tish, tarbiya berish uchun juda ko'p harakatlarni qilganlar. Xo'p, endi qalbni poklash, nafsni sayqallash, axloqni tuzatish ilmini maqsadi nima? Maqsad nima bundan? Bundan maqsad deydilar ulamolarimiz, 3 ta yo'nalish bor. Birinchi maqsad bu ilm qalbni poklash, ruhni tozalash, axloqni sayqallash ruhiy tarbiya ilmi banda bilan uning Robbisi orasidagi aloqalarni isloh qiladi. Parvardigori olamga qanday muomalada bo'lishni aynan shu ruhiy tarbiya ilmi o'rgatadi. Ikkinchisi, ruhiy tarbiya ilmi bandaga o'zi bilan o'zining orasidagi muomalani isloh qilishni o'rgatadi. Uchinchisi, ruhiy tarbiya ilmi bandaga o'zgalar bilan bo'ladigan muomalasini isloh qilishni o'rgatadi. Endi shu 3 buyuk maqsadni bir-bir ko'rib chiqaylik. Alloh bilan banda orasidagi bo'ladigan muomala. Agar shu ruhiy tarbiya bo'lmasa, qalbni poklash ilmi bo'lmasa, nafsni tozalash ilmi bo'lmasa, axloqni sayqallash ilmi bo'lmasa, banda Allohga nisbatan beodoblik qiladi. Allohning zotini, sifatini taniy olmaydi. Shuning uchun bu ilm avvalo bandaga Robbisini tanitadi. Robbisiga qanday muomala qilishini, iltijo qilishini, duo qilishini, istig'for aytishini, namoz o'qishini o'rgatadi. Alloh bilan munojat qilayotganda ichini qandoq tutish kerak, qalbini qandoq tutmoqlik kerakligini, xushuvni, huzurni aynan shu ilm ta'lim beradi. Alloh subhanahu va taoloning asmoil husna go'zal ismlarini o'rganish, ulardan nasibador bo'lish ma'nosini aynan shu ruhiy tarbiya ilmi o'rgatadi. Allohning qazoi qadariga iymon keltirish, ana shu iymonda mahkam, mustahkam turishni aynan shu ruhiy tarbiya ilmi o'rgatadi. Allohga duo qilish, Allohdan rozi bo'lish, Allohning marhamatidan manfaatdor bo'lish va oxiri kelib Allohning muhabbatiga sazovor bo'lish va o'zining qalbida Allohdan boshqaning muhabbatini qolmasligiga erishish. Bu eng buyuk maqom. Bu eng buyuk azizlarni, avliyolarni yetishgan, erishgan maqomlari. Ana endi bandani o'zini o'zi tanishi, o'zi bilan o'zi muomala qilishini o'rganaydik. Agar banda o'zini tanimasa, bandaligini bilmasa, Robbisi borligini sezmasa, ertaga hisob kitob qilinishini tan olmasa, barcha yomonliklarni qiladi. O'ziga zarar qiladi. Shariatda harom degan narsani hammasi zararli. Ana o'zini bilmagan banda shularni birin-ketin qilaveradi. Ruhiy tarbiya olgan banda, qalbi poklangan odam, nafsi tozalangan zot, axloqi sayqallangan inson ana shu harom xarish bo'lmagan ishlarni qilmaydi. Faqat o'ziga foyda bo'ladigan narsalarni qiladi. O'ziga savob kasb etadigan narsalarni orqasidan tushadi. Halolni ketidan yuradi. O'zini bag'ri keng tutadi. Dunyoni o'zi uchun keng qilib oladi. Yomonliklardan, o'zini bu dunyoyu oxiratiga zarar keltiradigan narsalardan qutulib oladi. Aynan mana shu ilm orqali. Bu ilmning 3-chi bosqichi, 3-chi bo'limi bandani o'zidan boshqalar bilan muomalasini isloh qilish. Demak, banda, mo'min banda bu dunyoda yolg'iz o'zi yashamaydi. Oilasi bilan yashaydi, mahallasi bilan yashaydi, dindoshlari bilan, millatdoshlari bilan yashaydi, boshqa dindagilar bilan yashaydi,
insonlardan tashqari hayvonlar bilan, nabototlar bilan, jamoatlar bilan muomalada bo'ladi. Agar o'sha banda ruhiy tarbiya olmagan bo'lsa, ularni muomalasini ham chatoq qiladi. Bola chaqasi bilan janjal qiladi, xotini bilan urushib taloq qo'yadi, mahallasini boshiga ko'taradi, hamma yerda zarar, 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 zarar kelaveradi. Bu ilmni o'rgangan odam oilasi bilan qandoq muomala qilishni go'zal tarzda yo'lga qo'yadi. Qo'shnisi bilan qandoq bo'ladi, mahallasi bilan qandoq bo'ladi, kichik jamiyat bilan, katta jamiyat bilan, butun insoniyat bilan, musulmonlar bilan, g'ayrimusulmonlar bilan odob bilan bo'ladi. Hattoki haligi aytganimizdek, hayvonot olamiga ham islom nuqtai nazaridan mehr muhabbat bilan boqib, ularni demak muomalasini go'zal qiladi. Behudadan hech bir hayvonni o'ldirmaydi, unga zarar yetkazmaydi. Nabototga munosabati ham shu, jamoatga munosabati ham shu. Mashoyixlar aytadiki, odob, axloq har bir narsada insonga foyda beradi. Hatto o'zi choy ichadigan piyolaga ham foydasi yetadi deydi. Odobli, axloqli odam bo'lsa shu piyolasini toza tutadi, uchirmaydi, sindirmaydi. Muloyim muomala qiladi. Beodoblar 2 kunda piyolani sindiradi, labini uchiradi, o'zini kir qiladi. Bu piyolaga ham zarar, o'ziga ham zarar. Ana bu oddiy bir masaladagi gap. Ana ruhiy tarbiya, axloqni sayqallash, qalbni poklash mana shunday buyuk ish. Alhamdulillah, musulmon ummati bu ishni dunyo tarixida birinchi bo'lib to'g'ri ilohiy ta'lim asosida yo'lga qo'ygan ummat hisoblanadi. Axloq to'g'risida Qur'oni Karimda, nafsni poklash to'g'risida Qur'oni Karimda ko'plab oyatlar kelgan. Musulmonlar uni yodlaganlar va o'z hayotlariga tatbiq qilganlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnati mutahharalarini aksar qismi husn-u xulqqa bag'ishlangan. Odob, axloq muomalaga bag'ishlangan. Mana buni ilmiy asosda musulmon ummati rivoyat qilgan, kitoblariga yozgan. Hadis kitoblarimizning hammasida odob, axloq boblari bor. Imom Buxoriyni Sahih Buxoriysida Kitobul Adob degan katta kitob bor. Boshqa taraflarda ham mana shunaqa. Ulamolarimiz Qur'onda kelgan oyatlarni, payg'ambarimizning hadislarini yig'ishtirib, alohida-alohida axloq kitoblari qilgan holatlari ham bor. Undan keyin o'sha to'plangan kitoblarni, rivoyatlarni olib, hayotga tatbiq qilib, uni tajribasini yozib qoldirgan kattalar ham bor. Sharh qilgan ali kitoblarni, hayotdan olib sharh qilgan. Ana shunaqa kitoblarning ichida eng mashhur va qadimgilaridan biri Tibbul Qulub degan kitob. Abu Tolib al-Makki degan ulug' bir kishi Tibbul Qulub degan kitob yozganlar. Ya'ni qalblarning tabobati. Ha, inson jism va qalbdan, ruhdan iborat. Jismi kecha ham aytib o'tdik, gohida bemor bo'ladi, uni davolash kerak. Qalbi ham shunaqa. Ruhi ham gohida bemor bo'lib qoladi, yo'ldan chiqib qoladi. Uni davosini topib berish kerak, sog'aytirish kerak. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam marhamat qilib aytadilar: "Inna fil jismi lamudghatan. Law salahat salahal jismu kulluhu, wa law fasadat fasadal jismu kulluhu." Insonning ichida bir parcha go'sht bor. Agar o'sha sog'liq bo'lsa, sog'lom bo'lsa, insonning butun boshi bilan sog'lom bo'ladi. Ana shu bir parcha narsa buzuq bo'lsa, inson boshidan oyoq hammasi buzuq bo'ladi. Bilib qo'yinglar, o'sha parcha qalbdir deydilar. Shuning uchun Abu Tolib Makki kitoblarini Tibbul Qulub, qalblarning tabobati deb ataganlar va ruhiy tarbiyaga oid o'zlarini to'plagan rivoyatlarini sharhlab tushuntirib berganlar. Undan keyin muhasibiy va boshqa ulamolar chiqib, bu ilmni rivojlantirganlar va bu ilmni cho'qqisiga chiqqan Imom G'azzoliy bo'lganlar. Bu kishining Ihyo Ulumiddin kitobi bu sohadagi eng buyuk, eng mashhur, eng ko'p foyda keltirgan kitob hisoblanadi.
U kishi ham Abu Tolib Makkidan olganman dedilar. Tibbul qulub kitobidan olganman o'zim kitobimga. O'shundan o'rganganman, foydalanganman deb o'zlarining kitoblarida aytadilar. Ana Ihyo Ulumiddin nihoyatda mashhur kitob, ko'p o'qilgan va o'qilgan kitob hisoblanadi. Bu sohada Imom G'azoliyni tanqid qilganlar ham bor. Kamchiligi bor, nuqsoni bor, xatosi bor deb hammasini to'plab kelsa, Imom G'azoliy rahmatullohi alayh kitoblarida zaif hadislarni ishlatgan ekanlar. Shuni topishgan. Lekin o'sha tanqid qilganlarni o'zi Imom G'azoliyning kitobini muxtasar qilgan. O'zi tanqid qiladi, lekin tan beradiki, bu kitobdaqa kitob yo'q. O'sha zaif hadislarini o'zlari ular adashdi deb o'ylagan joylarini tushirib muxtasar kitob qilganlar. Mana Ihyo Ulumiddinning muxtasari Minhojul Qosidin bo'ladi. Yana Minhojul Qosidinning muxtasari ham bor. Mana shundan odamlar foydalanib ko'p narsalarni o'rganishgan. Mana shu qalbni poklash ma'nosidagi yutuqlarga erishishgan. Ana bizning yurtimizda ham shunga o'xshagan ulug' kishilar bor. Mana hozirgina Imom Buxoriyni aytib o'tdik. Imom Buxoriy Sahihdagi adab bobidan tashqari o'zlari alohida yana Al-Adab Al-Mufrad degan kitob qilganlar. Bu kitobga 1322 ta hadisni to'plaganlar. Katta kitob bo'lgan. Faqat odob, axloq, muomala to'g'risidagi hadislar. O'sha hayvonga muomala qilish ham bor, nabotatga muomala qilish ham bor, ota-onaga, farzandga hammasi bor. Buyuk bir kitob. Yana ulug' bobolarimizdan, vatandoshlarimizdan Imomi Nasaiyni Amalul Yawmi va Layla degan kitoblari bor. Katta kitob. Unda ham bir odamni bir kunlik amali yozilgan. Ertaman uyqudan boshini ko'targanda qaysi zikrni qiladi? Toratxonaga kirayotganda nima deydi? Torat hammasi bor. Boshidan oyoq Rasulullohning hadislarini to'plab qilgan. Shunga o'xshagan Hakim at-Tirmiziyni Adobul Muridin degan kitobi yana boshqalar bor. Ibn Sinoni 4 ta kitoblari bor axloq bo'yicha. Abu Nasr Farobiyni 2 ta kitoblari bor. Eng dunyoga mashhur kitoblaridan biri Ahl Madinatul Fazila. Fozil shahar odamlarining gaplarini yig'ib qilgan, o'zlari xayollarida qilgan, lekin islomni gaplari o'sha. Shunga o'xshagan, demak, bu bobda bizning bobolarimiz, bizning yurtimizdan chiqqan ulamolar islom olamini ko'zga ko'ringan mutaxassislar bo'lgan va o'zlarini ilmiy, demak, ishlarini butun islom olamiga taqdim qilishgan. Endi o'sha yozilgan kitoblarni xalqni ichida yurib, xalqqa o'rgatib, tajriba qildirib, odamlarning qalbini poklab, ularni Allohga yetishgan bandalar, avliyolar darajasiga ko'tarishda mashoyixlarimiz xizmat qilishgan. Bahouddin Naqshband, Najmiddin Kubro, Xo'ja Ahrori Vali, Abduxoliq G'ijduvoniy va boshqalar aynan shu ishni qilganlar. Xaloyiqni, mo'min musulmonlar ommasini axloqini sayqallash, tuzatish, odobini o'rniga qo'yish, ibodatlariga ruh kiritish va boshqa ana shunday go'zal ishlarni ana shu azizlarimiz amalga oshirishgan. Biz ham endi ana shu narsani hech bo'lmasa alifbosini o'rganishimiz kerak. Mana Imom G'azoliyni Ihyo Ulumiddindan ba'zi bir boblar tarjima qilib o'zbek tilida chiqarildi. O'qib olib ko'p odamlar tushunmadi. Savollar berishdi. Ba'zi biyonlar teskari tushunishdi. Ixtiloflar chiqdi. Shunday buyuk kitobdan nimaga bu chiqadi? Chunki biz tayyormasmiz unga. Alifbosini o'rganmasdan turib katta kitobini o'qisa tushunmaydi hech kim. Lekin alifboni o'rgatgani birov chiqqani yo'q. Gap shu yerda. Shuning uchun biz mana shu darslarni tashkil qilyapmizki, bu narsani asli o'zi nima? Ilmiy asosda. Xo'p, bundan maqsad nima? Va bunga qanday qadam qo'yiladi? Mana shu narsalarni o'rganishimiz kerak. Shu bobda biz ham qo'limizdan kelganicha ba'zi bir xizmatlarni qildik. Shu hozirgi suhbatimiz ham o'shundan biri hisoblanadi. Jumladan men bir necha yil avval Islom ma'naviy jinoyatlarga qarshi degan bir kitobcha yozgan edim. O'shunda yolg'on, bo'xton, tuhmat, chaqimchilik, so'kish, urush kabi insonlarga azor beradigan, jinoyat hisoblanadigan badxulqliklarni Payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislari orqali sharh qilib, bugungi kunimizga tatbiq qilishga harakat bo'lgan edi.
Bu kitab bir azroq nusxada chiqqan edi, kamchilik odamda bor. Hozir inshaalloh qayta nashr qilishga harakat qilyapmiz. Duo qilib turasizlar, chiqib qolsa o'qiysizlar. Shuningdek, hadis va hayotni bir necha juzi aynan shu ilmga boshlanadi. Bittasi chiqdi, 3-chi juz. Niyat, ixlos, ilm kitobi. Aynan mana shu ruhiy tarbiya bobida keladi. Undan keyin 34-chi juz bor. U kitobul birri val axloq deb ataladi. Yaxshilik va axloq kitobi. Katta kitob. O'sha yerda axloq to'g'risida juda ko'p narsa bor. Undan keyin kitobul adab degan kitob bor. U ham o'sha nimaning ichida? Hadis va hayotning ichida. Kitobu zuhd va raqoiq degan kitob bor. Shunga o'xshagan yana bir nechta kitoblar o'sha hadis va hayotning ichida bor. Buyuk bobomiz Imom Buxoriyni Adabul Mufradini og'zaki tasmaga yozilgan, demak, sharhi chiqdi. Hozir kishilarimiz qo'llarida bor. Buni hozir qog'ozga tushirib kitob qilyapmiz. Duo qilib turasizlar, inshaalloh chiqib qolsa bu sharhni ham o'qiymiz hammamiz, Alloh foydali qilgan bo'lsin. Shuningdek, yana buyuk boshqa bobolarimizdan Hasan al-Marvaziyni Kitobul Birri va Sila degan kitobini ham og'zaki tarjima qildik, yozdik, chiqdi. Yaqinda uni ham eshitasizlar inshaalloh. Bu yerda ham yaxshilik to'g'risida va silai rahim, qarindoshlar orasidagi silai rahim to'g'risida juda ko'p rivoyatlar bor, hadislar bor, ularni sharhlari bor. Yana imomi Ibn Abi Dunyoni Makarimul Axloq degan kitobini hozir tarjima qilyapmiz. Xudo xolasa 3-dan 2-si bo'lib qoldi, bir qismi qoldi. U ham chiqsa, uni ham o'qiysizlar. Bularni hammasidan farqli o'laroq aynan ruhiy tarbiya nomli katta bir kitob yozildi. Qur'onni tafsiri tugagandan keyin, hadis sharifni sharhi tugagandan keyin, fiqh bo'yicha katta 1,5 ming sahifalik kifoya degan sharhi muxtasaril buxoyani yozib bo'lganimizdan keyin ruhiy tarbiya degan bu ham 1,5 ming betdan katta 3 juzlik kitob yozildi. Ana shu mashoyixlarimiz ruhiy tarbiyani bobokoronlarining uslubi bilan bo'ldi. Tatahhur, tahaqquq, taxalluq degan boblar. Ya'ni poklanish, tiklanish, xulqlanish. Birinchi bob poklanish deb ataladi. Inson o'zini, qalbini, nafsini, axloqini qanday poklaydi, shu ko'rinadi. Oyatlar bilan, hadislar bilan va ko'pgina kerakli ma'lumotlar bilan. Ikkinchisida musulmon inson o'zini axloqiy jihatdan qanday tiklaydi? Shaxsiyatini qanday qilib o'rniga qo'yadi? Mana shularning hammasini bayonoti kelgan. 500 betdan ortiq kitob. Uchinchisi xulqlanish. Allohning asmoil husnasidan insonning nasibasi qancha? Alloh subhanahu va taolo o'zini sabr deyapti, sabrli deyapti. O'sha sabr sifatidan Allohning sabr sifatidan bandasi qancha olish kerak? Undan keyin payg'ambar alayhisolatu vasallamning axloqlari, har bir sohadagi axloqlari keltirilgan. Va kitobning oxirida ana shu xulqlanishning samaralari to'g'risida. Xo'p, musulmon xulqi bilan xulqlanibsiz. Nafsingiz poklanibdi, qalbingiz toza bo'libdi, endi siz qanday odam bo'lasiz? Ana shuni, demak, odob, Alloh bilan bo'lgan odob, payg'ambar bilan bo'lgan odob, ota-ona bilan, bolalar bilan, yori do'stlar bilan, g'ayri dinlar bilan, nabotat olami bilan, jamodat olami bilan, hayvonot olami bilan, ishlab turganlar bilan qanday bo'ladi? Va shunga o'xshagan kerakli bugungi kunda nimalari hammasi ana shu kitobda bayon qilingan. Duo qilib turasizlar inshaalloh. O'sha kitob chiqib qolsa o'qiymiz, o'rganamiz. Hozirgi sizlarga taqdim qilgan ba'zi ma'lumotlar ham aynan o'sha kitobdan olingan, o'sha kitobda bor narsalar. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni qalbimiz pok bo'lishini o'zi ta'minlagan bo'lsin. Parvardigori olam qalblarimizda o'zining muhabbatidan boshqaga muhabbat qolmasligini nasib etsin. Hammamiz qalbi pok, ruhi tetik, axloqi sayqallangan, go'zal musulmon odobi bilan odoblangan bandalar bo'lishimizni Parvardigori olamni o'zi nasib etgan bo'lsin. Bu ulug' oyni, Ramazon oyini ibodatlarini yaxshilab o'tkazishimizni Parvardigori olamni o'zi nasibi ro'zi qilsin.
ilmni istilohiy ma'nosini desa, xudolarimiz aytsa, Imom Juzjoniy aytadilarki, ilm voqeiylikdagi muvofiqligini tanishda mustahkam aqidaga